Suralarda göstereyim, suralar. Suralarda. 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 Hozircha mana sharoitlar yaxshi, yotar joyimiz mana otoqxonalarimiz issiq. Suvaraklar hirsirligi bormi? Suvaraklarga qarshi kurashdik 2 kun. Mana bu obyektimiz endi bo'lar. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi ma'lumotiga ko'ra, joriy yilning yanvar-fevral oylarida 3209 nafar O'zbekiston fuqarolari Rossiyaga ishga yuborilgan. Agentlik Rossiyaga ishga yuborilgan o'zbekistonliklarning sharoitlari maqtalgan roliklarni e'lon qilmoqda. BBC o'zbek xizmatiga esa agentlik orqali Rossiyaga ishga kelgan qator o'zbekistonliklar qiyin vaziyatga tushib qolishganini gapirib berishmoqda. Majburlikdan keldik, topib boshib chiqishdan majburda. Xalq o'zi qiynalib qolgan, vaqtsiz ham qiynalib qolgan to'g'risidan. Mollarimizni sotib keldik o'shanda yo'l qo'yilgan. Mol sotib keldik, boshqa yo'q qopil. Mehnat vazirligida 245 ming bos pul to'ladi. Bilyotga 4 yarim million to'ladi. Covid ana shulardan o'tdi, bari pullikda. Общий mening o'zim 6 million so'm kasamdan olib chiqqandim rublimdan tashqari. Shuni 5 yarim million so'm ketib qoldi rasxodim. Sharoitlar dim yomon yerga tushib qoldi, boshqacha vada qilmaydi. 35 kishini bir xonaga tiqqanda сатып кеттик да сөйтип шарайт жоо гания кызмат кетти биздерде или шордаги күтүп алатын пик менин телефон номерлер жок башкасы жок шундай эле бу кыйын акыбалда калдык соң сал жайлаштырды биз айттык элчиканага кетебиз болмаса лекин хали эч ана пиктен адамды көрмөдүк да келдиңерме палан качып чыксаңчы ким бар деп айтып келген адам жок али лекин бир апта болду патент регистрация кылабыз деп паспортлар алды. Әле хабар юк. Паспортларыбыз сората. Келәде дип тутту белмәсәм. Енді біз өзіміз келген пайтыда түрк фирмаларға келәрдік. Қарпылығына қанма шарайты боларды. Қалыңыздан қауыр алып тұратыны комбинатлар кет. Қарашы, біз регистрация паспортты бергеннен сразу ертәгісіне паспортыңызды болыға қолыңызға беретін еді. Жорда числасы ұжы язылған еді. Қачан дұқтырға, медасын отырға барады, қачан мақына. Уже 2-3 күнде паспортын қолыңызға алатын едің. Сен бүгін паспортты әлі қолымызға алғанымыз жоқ бірақ. Biz ish beruvchi kompaniyalardan biri PIK qurilish tashkiloti bilan bog'landik. Tashkilot vakili ish beruvchi va ishchilar orasida hech qanday muammo yo'qligini aytdi. O'zbekistonlik ishchilarning ayrimlari esa agentlik va ish beruvchilar va'dalarida turmaganligi bois ishdan chiqib ketayotganligini aytishdi. Kedagori, ko'rsizdagori, bu yerda tuzi, adrekalari ham yo'q, yurish ham yo'q. Axrani kelib bizga yetotdi. Qo'l qo'yilaringni o'qitmaysan, tushuntir bizga qanaqa nimaga qo'l qo'yamiz. Yo'q, vaqt yo'q. Qo'l qo'ymasa deport uyinga jo'natamiz yoki aloqalar, mulaqalar qo'rqitdi bizni. Kedagor qog'ozi bermadi bizga qo'limizga. Olib ketdi o'zini. Keyin bizga dagor qog'ozi bolalar borib kontoradan topib, amallab olib kelishdi. O'qisa 5 kun, 2 kunda oyligi 24 ming. Sharoitlari kelishuvga mosmi? Sharoit yo'da bir keladi, kun o'z boshini bizga kunbay dedi. Karmingni yopiladi dedi. Hammayli dedi. Keyin kelib aytdi bizga, "Bu sala abyom" dedi. Xo'p, abyom yo'g'u bu yerda sovuq, shpakovkator bo'lmaydi. Bulutov qursi sovuq ketdi, ana yaxlab qo'yibdi shpakovka ham yaxlab qo'yibdi. Kiyim ishonasi oyoq kiyimi ham bucha bir oy kutdimda, u ham bo'lsa brigadirim borib, assatkalardan topib, olib kelib berdi yangi oyoq kiyim. Bolada oyoq kiyim sovurma ham unaqa yo'q, oyoq kiyim. Rosa zaif kiyib berdi, oyoq kiyim ber. Oyog'imizga zax bo'ldi, boshqa qildi. Shuna qilib kelib ishladi. Ish haqi ololdingizmi? Mana shu 26-sida bizga har bir aloqamizga 10 ming, 12 mingdan tushirib berdi pul kartaga. Bizga ikkinchidan, uchinchida уже ani protsentni to'lash kerak sizlar. 5300 mi, 5200 mi shular to'lash kerak sizlar turibdi. Yo'q, uni to'laymizmi? Ertaga pul olgan bolalar, shunaqa pechdagi bolalarga ovqatdi uzgan. Ular ham shunaqa uzgan ovqatdi. Ovqati oylik olguncha tekin. Oylik olguncha, oylik olgandan keyin to'xtatiladi, bizga shunaqa aytilgan. 12 ming bergan pulga ovqat yeymizmi yoki ana qilamizmi, patent to'laymizmi? Uyga pul chiqazmadim hali, man o'zim, lishni o'zim hali uyga pul chiqazmadim. To'g'risi, xotinim ikki qat, yaqinda tug'adi mayda. O'sha bola chaqamni kelganman ishlagan. Bular bergan va'dasi ham turolmadi, keyin kecha men aytdim, zalini yozdim, bo'shiman, elchixonaga ham bordim, aytdim, mashinasi ham bo'ldi. Elchixonadagi boramiz, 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 kelmadi ham daj.
bizga aloqa bermayapti ham O'zbekistonda. Elchixonaga murojaat qilsak bo'ladi, elchixona sizga himoya qiladi, u qiladi, bu qiladi. Qanaqa himoya qilgan? Himoya qilayotgan ham yo'q. Bizning ishim ham bo'lmayapti. Telefon qilsa ham bo'ldi, boramiz. Biz hozir o'sha aloqani uchrashamiz, hal qilamiz, u qilamiz deydi, bo'ldi. Natija yo'q. Ishdan chiqib ketganlar ko'pmi? O, bizga kelgan boshi kelganmiz bilasiz 420 ta bola edi. Hozir shuni qo'yan bo'lsa bir 100 tasi qolgandir eskilardan. 100 tasi bola qolgandir, 300 ta bola yo'q. Qanchasi qochib ketdi? To'g'risi. Men o'zim ketib bordim. Kecha edim. Zalini o'zim bo'lmay ishlamayman. Elchixonaga ogohlantirish berdim. Shuto bangi uyimga bilasiz. Qochib ketsam uyimga shtraf boradi. Shtrafi bizga yetiladi 10 milloncha bo'ladi degan. 10 million. Shtraf boradi degan uyinga ketib qolsa qochib ketsang. A biz qochmasa men zalini yozamadim. Kim bo'ldi? Yoz arizingni, yoz bo'l. Agentlik bilan shartnomangiz bormi? Yo'q. Agentlikning yo'q shartnomi. Faqat bizga tilxat yozdirgan. Shu men shu yerdan qochib ketmayman, shu yerda ishlayman deb tilxat qo'ydirib olgan. Jo'y inson bo'lib turib hozir 2000 ta bilsangiz kerak, olib kelyotibdi. Ular hammasi shu holatda hozir eshitdim mashina. Men biz qulmiz, insonmasmiz bular uchun. Tushunasizmi? Biz o'yinchoq qilib tashlayapti. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi Rossiyaga ishga yuborayotgan bir qator o'zbekistonliklar bu yerga kelgach, yordam so'rab yuristlarga murojaat qilishmoqda. Hozirgi holatda строительный kompaniyalar, PIK va Technostroy va boshqalar AVTM договор qilishga, soglashenie bor. Balkim bu pismenda, balkim qog'ozda bor, balkim bu usna, bu narsani hech kimga ko'rsatilmayapti hozirgi holatda. Lekin AVTM odamlar to'pcha представителларга, строительный компаниялар, пикка, технострой'ga odamlarni olib kelishyapti. Odamlardan pul olib turib. Lekin строительный компаниялар bizni o'sha o'zbekistonlik akalarga, ukalarga va ishchilarga nima beryapti? Obishenie beryaptiki, biz sizlarni uy joyli qilamiz, biz sizlarni oyliklaringizni yaxshi beramiz, oyliklaringizni ham katta pul aytishyapti. 60 ming, 70 ming deyshyapti. Lekin bu hamma narsa oddiy gap bo'lyapti. Nima uchunki договор yo'q, nima uchun bu qog'ozda hech narsa yozilmayapti va mana bu yerga kelganda, Rossiyaga kelgandan keyin hamma narsa umuman boshqacha bo'lyapti. Bu eng katta muammo, eng katta problema bu договор. Va договорni bittasi O'zbekiston O'zbekistondagi AVTM'ga berish kerak, bitta договор строительный kompaniyada bo'lish kerak va bitta договор ishchida bo'lish kerak. Nima uchunki AVTM endi bu ishchini tarafini olish kerak. Hozirgi holatda ishchi AVTM va строительный kompaniyani o'rtasida qolib ketyapti. Na строительный kompaniya yordam beryapti, na AVTM yordam beryapti. AVTM pulni olishga oldi. Строительный kompaniya ishchini chaqirib olib ishlatyapti, lekin va'da bergan pulga ishlatmayapti. Bu vaziyatdan chiqish uchun nima qilishlari mumkin? Endi hozir kelgan odamlar, bular hech vaqt o'sha ishga bog'langan yo'q строительный kompaniyalarga. Endi строительный kompaniya orqali keldi, договор bo'yicha ustun bo'lsa ham oddiy so'z bilan договор qilishgan bo'lsa ham, o'sha договор bilan kelishdi. Rossiya territoriyasiga qonun bo'yicha kirishdi. Shuning uchun kimki agarki norozichiligi bo'lsa, u строительный kompaniyadan chiqib turib, boshqa joyga borib patent qilib olib, avvalo patent bilan borib boshqa joyda ishlasa bo'ladi. Endi migratsionniy zakonodavstvo, shu migratsion qonunlar Rossiyada juda ham eskirgan va bizni yurtdoshlarimiz bu narsani juda ham sus bilishadi. Shuning uchun bittagi mana shu строительный kompaniyadagi odamlar har xil gaplardan qo'rqitadi. Bu noto'g'ri narsa. Bir xil odamlarning pasportini ham olib olishgan. U ham umuman noto'g'ri narsa. Bunaqa holatda albatta murojaat qilish kerak Selestin komitetga, milisxonaga bu narsalarni yozish kerak. Hech vaqt hech qanaqa jarima yo'q edi. Endi agarki договорda yozilmagan bo'lsa bu narsa, u narsani puldan, u narsani qilish olmaydi строительный kompaniyalar. Shuning uchun agarki договор bor bo'lsa, договорда yozilgan bo'lsa, unaqada balkim oxirga yetishi mumkin. Agarki u narsa договорда bo'lmagan bo'lsa, oddiy so'z bilan gapirilgan bo'lsa, u faqat qo'rqitish uchun qilishyapti. Nima uchunki hozir endi строительный kompaniyalarga kelib olgandan keyin unaqa pulga hech kim ishlamaydi. Unaqa sharoitda hech kim yashamaydi ham. Endi hozirgi holatda mana shu tuflab turib odamlarni AVTM'ga birinchi o'chirib murojaat qilish kerak. Keyin mana sizlar orqali biz keldik, sizlarga va'dalarga ishondik. Ana endi mana shu yerda bizga yordam kerak. Hech kim yordam bermayapti deb turib, AVTM'ga murojaat qilish kerak. Agarki AVTM bu holatda yordam bermasa, unaqada albatta AVTM'ni sudga bersa bo'ladi. Tashqi mehnat migratsiyasi agentligi bilan bog'lanishning imkoni bo'lmayapti. Xatlarimizga javob yo'q. Telefonda esa hamisha avtojavob. Assalomu alaykum. Siz Tashqi mehnat migratsiyasi agentligiga murojaat qildingiz. Abonentning ichki nomerini kiriting yoki operator javobini kuting. Xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilash maqsadida sizning qo'ng'irog'ingiz yozib olinadi.
Ваша позиция в очереди. 8. Ожидайте, пожалуйста, ответа оператора. Прогнозируемое время ожидания составляет 13 минут. Благодарим за терпение.